Ijtimoiy tarmoqlarda minglab desam xato bo'ladi. Millionlab insonlar qalbini zabt etishga ulgurgan. Tabriklaymiz shou agentligini. Guldiroz qarsaklar sadosi ila davramizga taklif etamiz. Hurmatli azizlar, yuqoridagi videoroligimizga aytganimizdek, biz Ilhombek restoraniga yetib keldik. Bizni e'lon qilishda inshaalloh chiroyli bo'ladi. 10 dan ortiq gullar, xodimlarimiz, eng chiroyli tabrik oldinda bizni kutyapti. Duoda bo'lasiz, kirib boramiz. Bugun dunyoni g'am tashvishlarini unutib, uyni yumushlarini unutib, albatta mana shu kelin kuyovlarimizni visol oqshomiga mazza qilib dam olaman deb kelgan aziz mehmonlarimizga qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Kirib kelishimizning asl qahramonlari albatta kuyov bolamiz Abu Rayhonjon, Jasmina oy, baxtingiz ziyoda bo'lsin. Va mana shu daqiqalarni katta hayajon bilan kutgan va mehmonlarimizni chiroyli tabassumlar bilan kutib olgan qahramonlarimizni agar bezovta qilib qo'ymasak, sahnamiz markaziga bir necha daqiqalarga chorlashni istagan bo'lar edik. Marhamat qilib kuyov bolamizni ota-onalarini, Lutfulla akamizni, Fotima opamizni kuyov bolam.